Assalomu alaykum, mening oshxonam kanalining obunachilari. Agarotimni nabzor qilib bo'lishkim keldi. Chiroyli qilib gul ekib qo'ydik. Har bir gulli chiroyli. Petuniya gulini ekdim bu yil. Mana oldi tarafiga faqat mana shunaqa qizg'ish ranglarini ekdim. Yonlariga siyoh rangidan ekdim. O'rtasiga aralash qilib, chiroyli qilib ekdim. Bu tarafda tuvayda bundan gullarimni qo'yib qo'ydim. Barcha mana judayam chiroyli, hammasi ochilyapti birasini. Mana bu tarafga ham to'yga ham ekdim, mana aralash qilib. Tepaliga mana bu gullarni qo'yib qo'ydim. Bu yoqqa bilan olib chiqdim. Barchalarni kesish kerak yana. Sizlar ham gullar ekdinglarmi hovlilarga? Mana bitta magnoliya ekuvdim. 2 yil bo'ldi ekkanimga. Juda ham chiroyli. Yaxshi o'syapti.